Assalomu alaykum azizler. Salomat mısınız? Ancadan beri görüşmegen insoningizni uchratib qolsangiz, birinchi bo'lib hayolingizga nima keladi? Masalan, sinfdosh, kursdosh yoki do'st dugonangiz bo'lsa, oilasi nima ish qilayotgani, farzandlariga qiziqasiz, to'g'rimi? İçinizden azgine bu saham haset ötedi mi? Nega bu haqda söz açkanımını ahırda bilvalas? Men yoksa bazar geçiş ki vakti o ayollagi şu yetkazi berish xizmati ja yaxshi ish bo'ldi. Katta mı? Vay. Men aytgan razmer emas ko'p. Bizi bozorma bozor yurmaydi, shu guruhdan buyurtma qilgandim. Tinchgina bozorga tushmayman. Alo. Yaxshimisiz? Men boya sizdan ko'ylak olib qolgan Malikaman. Ha, bildim. Tinchlikmi? Menga bergan ko'ylagingiz o'lchami katta-ku? Men aytgan o'lchamdagi ko'ylakni bermagansiz menimcha. Qanaqa katta razmer? Aytgan razmeringiz oborganman. Nima yoqmadimi? Endi ko'ylakni qaytarib berasizmi? Nega baqirasiz? Voy, qaytarishga emas. Faqat shu bitta o'lcham kichkinasiga almashtirish uchun telefon qilayotgandim. Uf, buyurtma qilayotganda aniq razmeringizni aytishingiz kerak edi. Endi kichkicha bandman. O'shab qo'ng'iroqlashamiz. Boshqasiga almashtirib beraman. Mayli, bo'ladi. Kechki bo'lsa kechkada, faqat bitta o'lcham kichkinasidan bo'lsa maylimi? A, aytgancha boshqa manzilga faqat. Unda yana pul qo'shib berasiz. Voy, mayli. Xo'p, roziman. Men sizga lokatsiya tashab qo'yaman, xo'p? Manzilingizni tashab qo'ying. Rahmat. Uncha qo'pol. Aytgan ko'ylagimni olib kelmagandan keyin almashtirishga haqqim bor-ku. Markaziy 115. Qani? Ha, shu ekan. Alo. Alo. Ha, ko'ylakni olib keldim. Tezroq chiqing. Ha, aytgancha yo'l kira pulini ham olib chiqib berasiz. Xo'p, hozir. Aha, bo'pti, xo'p. Eh, bunaqalarga dostavka puli nima bo'pti? Hech gap emas. Keldingizmi? Ha, keldim. Olib keldingizmi? Ha, olib keldim. Mana, katta ko'ylagingiz. Yaxshilab ko'rib oling. Yana adashib yurmang. Yana kelib yurishga qolim yo'q. Tez-tez qarang. Hammasi yaxshi. Endi meni razmerimni olib kelibsiz. Rahmat. Yo'l kira pulini bering, ertalabkisi juda qimmat bo'ldi. A. Mana. Rozi bo'ling. Menga sadaqa beryapsizmi? Uyingiz bir tukkani tegida ekan. Dostavka ham 30 ming bo'ldi. O'zim keldim yana. Xo'p, mana. Rozi bo'ling. Roziman. Ko'ylak kerak bo'lsa aytarsiz. Bizda har xillari bor, bo'pti. To'xtang. Ismingiz mabodo Jamila emasmi? Jamila bo'lsa nima bo'pti? Mayli, ishlarim ko'p edi. Yaxshi qoling. To'g'ri. Jamila o'rtog'imga o'xshagan. U ham xuddi shunaqa qo'pol edi. Sizni nega chaqirtirganimizni bilasizmi? Nimaga chaqirdingiz o'zi? Savdoni ham belga tepdingiz. Siz o'zi Jamila bilan shug'ullanasizmi? Qizingiz darsda yo'q.
terapiya muolajalari haqida batafsil ma'lumot berib o'tadilar. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Xada qiziqarlilari oldida. Marhamat. Ha, o'sha malikaman. Jamila. Seni bir ko'rganda tanidim, lekin baribir odam odamga o'xshaydi-da. Lekin qo'polligingdan albatta bildim. Sen o'sha yoshligimdagi qo'pol Jamilasan. Malika, tanimaganimni qara. Bilsang, men Sora, Zaynab bilan hozirgacha bir-bir uchrashib turamiz. Indingi yig'ilishimiz bor. Agar xohlasang kel, agar katta lavozimlarda ishlab, bizni mensimay qo'ymagan bo'lsang albatta. Voy, nega unaqa deysan? Albatta Jamila, xudo xohlasa boraman. O'zim ham maktab davrini juda ham sog'inganman. Sinfdoshlarni ham. Malika. Voy. Hali uxlamadingmi? Yo'q, hali uxlamadim. O'zingizchi? Ertaga katta operatsiya ham bor degandingiz. Ha, biroz qiladigan ishlarim bor edi. Kim bilan xabarlashyapsan kech bo'lganda? Aytsam ishonmaysiz. Bugun sobiq sinfdoshimni ko'rib qo'ygandim. Avvaliga bir-birimizni tanimadik. Keyin tanishib olganimizdan keyin yozishib o'tiribmiz. Ha, yaxshi. Eldor aka, indinga qizlar yig'ilishayotgan ekan. Shunga men ham borsam maylimi? Maktabdagi o'rtoqlarimni juda ham sog'ingandim. Mayli. Sinfdoshlar bilan ko'rib turgan yaxshi. Faqat kechki qolish yo'q. Xo'p, xo'p bo'ladi. Rahmat. Bitta choy damlasang ichardik. Bo'ldi. Choy sizda aylansin. Voy Malika, rosa yog'li joyga ishga o'tdingmi, deyman? O'zgarib ketibsan. To'g'rimi qizlar? Ha, xudoga shukr, ishlarim juda ham yaxshi. Yarim smena tibbiyot akademiyasida dars beryapman. Yarim smena ishlayapman. Oho, o'qituvchi opa bo'lib ketdim degan-da. Uydagilarni ham o'tqizib, turg'izib, dars o'tayotgandirsan? Yo'q, hali qisqa bo'ladi. Hali jamchalikka borganim yo'q lekin. O'zingizdan gapiringlar, Jamila, bolalardan nechta? Mendami? Menda bitta qizim bor, hozircha. Voy, Jaminani-chi, eri qochib ketmaganda rosa ko'p tug'ardi. Qochib yubordi. Sora. Rostam, o'zingda-chi, Sora? Manda ikkita, bitta o'g'il, bitta qiz zakaznoy. Maza qilib yuribman yashab, ishlab, pul topib. Erim uyda o'tiradi, ishlamaydi. Bolalarga ovqat qilib. Eringni ishlashga ko'ndirsang bo'lmaydimi? Bozorda ishlaydi deganmi? Kerakmi? Bozorda ishlaydi. Qo'y. Nimaga bunaqa maslahat berasan? Uyda o'tiraversin, uy ishini qilib, ovqatlariga yordam berib, aralashma. Man erimga o'xshab ishlaydi, 3-4 so'm pul topadi, keyin yurib ketadimi? To'g'ri. Nima qilasan? Qo'y. Voy. Sen shu gaplarni xotirjam gapiryapsanmi? Nima qilay? Yig'lab gapiraymi? Bor gapni aytaman. Yursa yurib bo'lmaydimi? Menga nima? Ertaga cho'nchak uyda puli qolmagandan keyin baribir yana o'zimga qaytib keladi. To'g'ri. Bu gaping ham to'g'ri. O'zini yaxshi ko'rib yashaydi, o'rtog'im. Tavba.
bugün ko'rganlarim rostdan ham sinfdoshlarimmi? Bunaqa ayollar farzandlariga qanaqa qilib tarbiya berishadi? Aslida ularni bu holatga tushishida erlarni ham ayblar ketdi. Alloh insof bersin. Bizni mensimay ketib qolding-a? Yo, ishlarim bor edi, Jamila. Ha, qizim. Qani, tikkanlaringni ko'rsat. Mana. Qizim, bu nimasi qing'irqish o'tkibsan-u, bolam? Unaqada. Ertaga kelin bo'lganingda meni rosa tushgan joyingda uyaltirasan-ku. Nima degan odam bo'laman men? Buvisi yaxshilab o'rgatmabdi deb, men malomatga qolmaymanmi jonim bolam? Meni ham o'ylagin. Ammo toy, e'tiborliroq tiksang bo'lmaydimi? Xo'p, bu. Sen gapiraverib, gapiraverib. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Kelibsizmi? Ha, xudoga shukr. Ha, malikaga pich tikish o'rgatyapsizmi? Ha, kız canım, urgat yapman. Ha, erta indin çüşken joyda, kelin bo'lib çüşken joyda. Mana şu kerak bo'ladi, tushundingizmi? Hiç kim, kızım, nechta kitap okuyansız deb so'ramaydi. Şunu hiç o'ylaysizlarmi? Oyi, hali bunaqa gaplarga erta emasmi? Malika hali endi maktabi bitiradigan yoshda. Hozir vaqtini bilim olishga sarflasa, ertaga o'qishga kirishga qiynalmaydi, oyijon. Nima deyapsiz? Ha? Voy, hali yana qizingizni o'qishga ham kiritmoqchimisiz? Albatta. Axir qizimiz ilmli, diplomli bo'lsa, buni nimasi yomon? Menga qarang, jonim bolam. Hunarli qilib, erga topshirish kerak bo'ldi, gap tamom va salom. O'qish deysiz? Bu jon bu nima deganingiz? Men o'qishga topshiraman. Oyimga o'xshagan doktor bo'laman. O'zimni asal qizim, menga qara. O'qishing bitsin, xudo xolasa men seni chevarga o'qishga beraman. Bildingmi? Mana Xolidaxon bor, qo'shnimiz, o'shanga. Shogird bo'lib tushasan. Tikish o'rganasan. Bu jon qarang. Menga tikish yoqmayapti. Qancha urinsam ham o'xshamayapti. Oyi, kecha aytgan kitoblarimni olib keldingizmi? Ha, mana hammasini olib keldim, qizim. Rahmat katta. Kitoblarni qo'y. Mana, buni qaytadan tikasan boshidan boshlab, tushundingmi? Menga yoqmadi. Bo'ldi, ertaga tikarman davomini. Hey qiz. Hey. Menga qarang. Nima bolangiz o'qitib, boshini achitasiz? Hozirgina binoyda o'tirib tikayotganda siz keldingiz, buzdingiz. Oyijon, qo'ying o'qisin. Qarang-a. Undan chiqdi. Qizingiz o'qisa, sizga o'xshab keyin uyda topib bo'lmas ekanda sizni. Hali operatsiyaga, hali shifoxonaga deb ko'chada yugurib yuradimi? A? Shuni o'ylaysizmi? Bujon? Bujon, men tabriklayman. Voy, nima bo'ldi? Oyjon, qani? Ha, tinchlikmi? Oyjon, tabriklay, o'qishga kiraman. Voy, bilardim qizim o'qishga kirishingni. Voy, xudoyim, nima bo'pti ekan deb qo'rqib ketdim-a? Vahimang qursin. O'takam, yorvordinga, qo'rqib ketdim. Faqat nima faqat? Kontraktmi? Ha, hocam, kontrakt bo'pti. Ana xolos. Boshida qo'ynim sezgandi. O'qimaysan, gap tamom va salom. Oyjon. O'qiysan. Dadang bor, men borman. Qarashamiz. O'qiysan albatta. Rahmat, oyjon.
Kelin. Ha, gapirsiz boshqacha. O'g'lim bechadan topgan puli qizingizni repetitorga ketdi. Endi bir umr o'qishiga to'laydimi? Nima tushunmaysiz? Ertaga birovning uyiga tushsa, hali uni ishlatadimi, yo'qmi? Nimaga har doim yomon niyat qilasiz, oyijon? Ha, o'qisa, o'qimishli oilaga uzatamiz. O'zimizga o'xshagan, o'qigan, tushungan oila. Menga qara, jonim qizim. Qiz bola uy ro'zg'orni eplasa bo'ldi. Ahmoq onang, palon pulga seni o'qitmoqchi. Yig'ishtir o'qishingni. Ana, xadimi ukang o'qishni bitiradi. Ana ukang qancha o'qisa, bo'ladi. Bemalol o'qsin, yigit bola. Oyijon, qiz bola ham o'qish kerak. Agar o'zi oq qorani tanimasa, qanaqa qilib farzandlarini tarbiyalaydi? Namuncha? Telefonda muncha ko'p kim bilan gaplashdingiz? Ha, Bo'jon bilan. O'tgan kuni ko'rgani borgandim. Zerkayib o'tirgan ekanlar. Menga aytmagandingiz-ku? Yo'lim tushgandi. Shundoq birov ko'rib chiqay degandim. Zerkayib o'tirgan ekanlar. Ancha suhbatlashdik. Yaxshi. Shu Bo'jonimga juda ham mehringiz boshqacha. Albatta, xuddi o'zim buvijonimda yaxshi ko'raman ularni. Sen ham anchadan beri buvijonni ko'rganing yo'q. Xohlasang birga ikkalamiz borib kelamiz. U bu narsa olib, nima deysan? To'g'ri aytasiz. O'tgan kuni kirganimda seni so'radilar. Shuning uchun bugundan qoldirmasdan ko'rib kelaylik. To'g'ri aytasiz. Ishlarim juda ham ko'payib ketib, o'zim bilan o'zim ovora bo'lib qoldim. Yaxshi fikr. Yuring unda. Bir aylanib kelamiz. Bu jonim ham xursand bo'ladilar. Yaxshi. Unda men narsalarni tayyorlayman. Bo'pti. Men mashinani qizib turaman. Xudo. Ey xudoyim, qachon men ham mazza qilib uxlayman? Oyjon, ertaga ota-onalar majlisi bor edi, borasizmi? Voy, yana qanaqa majlis? Kecha aytdim-ku. Yo'q, bormayman. Ishim boshimni oshib yotibdi, muxlis. Yangi molla kelish kerak. Bor, ket, uxlayman. Bu gal ham bormasangiz, ustozim meni urishadilar. Buvim boradi-ku, har doim gidi bora qolgin. Jon, ajon, bir marta bora qoling. Muxlisa bor, ketgin, bor, bor, suykalma bor. Boshim og'riyapti. Oyim nega meni yomon ko'radilar? Har doim buvinga bor deydilar. Yana majlisga bormasalar, ustozim hammani oldida uyaltiradilar. Tepamda o'tirmasdan borgin, ket. Hali ham o'tirsam, bor, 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 kiyim. Oy xudo, uyquni ham beliga tepdi. Voy, to'g'ri. O keldingmi? Assalomu alaykum.
tuzuymuş. Kalesler, nima gap Jamila? Shunaqa bir shoshqaloqsan, tez keldi. Mana Jamila sonra kelsa gapiraman degani keldi. Nima gap endi, gapir. Qizlar, xullas sizlarga yangiligim bor. Men yerga tegyapman. Qachon? Zo'r. 20-chida to'y. Rustamgami? Yo'q. Furqatgami? Yo'q. İkromga. Vay. İkrom? Jamila bizdan ikromni yashirgan shekilli. Yana kimlarni yashirgan edi? İkrom kim u, Jamila? Qizlar, xullas oyimni yaqin qarindoshi ekan. Rostini aytsam, bozorda azgina yigitlar bilan gaplashganimni oyimga aytib qo'yishibdi. Endi ne kulasizlar? Endi uyimdagilar qo'yardi qo'ymasdan uzatib yuborishdi. Rostamni ham, avazni ham bilishibdi-da, uyimdagilar. Furqatni ham bilishibdi. Kulmanglar. Menga qara. Bu yil sen o'qishga topshirsang kerak deb o'ylagandim, lekin pul topib yuribdi-ku. Pul topib yurgan odamga o'qish nimaga kerak, to'g'rimi? Esingizdami? Uchalamiz o'tgan yil zo'r o'qishga topshirgandik. To'g'ri. Bu yil shart emas. Qizlar, oyimchi bu yil ham o'qishga kirasan, kirasan deb biroz gapiryaptilar. Men aytdim, pul topyapman, o'qishga kirmayman deb urishib berdim, to'g'rimi? To'g'ri. Qizlar, to'g'risini aytayman sizlarga. Menga qosachi onam bilan bozorda mazza qilib savdo sotib qilganim yaxshi. Qo'lda pul o'ynaydi qizlar, mazada. Mayli o'rtoq, turmushga chiqib olgin, to'ydan keyin yering hali ishlatsa kerak. Bozorga ham chiqaverasan, to'g'rimi? Qatti. Onam tezroq mendan qutulmoqchi-yu, ishlatmaydilar. Yo'q. Mayli, o'sha kunichi men do'kondan kech chiqaman, xo'pmi? Birga boramiz to'yga. Dugona jon, baxtli bo'l. Sen uchun juda ham xursandman. Rahmat qizlar. Malika bildimi? Aytgancha Malika o'qishga kiribdi, eshitdinglarmi? Yo'q. Zo'r. O'qishga kiribdimi? Kontraktga kirgan. Uydagilar lekin o'sha kontraktni to'lab beraman deyshatgan ekan. Yo'q. Ahmoqlar, shuncha pulni havoga uchirishadi. Undan ko'ra ishlamaydimi, pul topmaydimi? O'qursin, dunyoni olarmidi? To'yga nima kiyamiz? Ha, yasanib keringlar. Do'konda kiyimlar bor qizlar. Eringdan darak bormi o'zi? Qayoqda deysiz, 2 oydan bir qo'ng'iroq ham qilmaydi. İjara pulini ham to'lamayapman oyi. Voy. Hali ham ijara pulini to'lamadingmi? Yo'q-da. Qaynanang berib tursa bo'ladi-yu. Qaynanam men sizga aloqada chiqing deganmidim deb eshitish ham xolamayapti gapimni. O'zi seni tiling yomon. Shu qaynanangni uyda ham tinib, tinchib yashamading. Hali qaysining bilan, hali ovsining bilan urushding. Oxiri meni ijaraga chiqib olding. Oyi, o'sha qaynanamni fe'lini bilmaysiz, sizga chidab bo'lmasdi. Keyin chiqib ketaman, endi nima qilishim kerak, voy? Voy, seni juda yaxshi bilaman o qizim. Ijaraga chiqib ham jimgina o'tirmading. Bir yaxshi ishlab turgan eringni ishdan bo'shatib olib, chet elga yubording. Oyi, chet elga ketib ham nimani qo'yilatyapti? Oy, sizdan iltimos. O'zingiz pul berib turing, shu ijaramga to'lab oling. Voy. Ha? Qayerdan olaman seni? Uzatib ham qutilmas ekanman-da, qizim. Voy. Oyi, shunaqa dal dovurga uzatganingizdan keyin endi chidaysiz-da. Siz-ku hammasini boshlagan, tegasan. Men ham o'zimga yarasha tashvishlarim bor. Endi o'ligingni ortib olmagin-da, jon qizim. Nima qilishim kerak? Ishga kiray desam, maktab attestati bilan ishga ham olishim. Ana ishga kir. Qachon erim pul jo'natadi deb yotaverasanmi kutib? Oyi, sizga tushuntiryapman. Maktabni attestati bilan qayerga boraman ishlashga? Keyin qizim ham kichkina. Baribir osonroq, tuzroq yo'lini topishimiz kerak. O'tirgan bilan foydasi yo'q. Tur, bir nima qilaylik. Bir yo'lini topaylik, kech bo'lmasdan. Tur. O'sha siz bilan bozorda ishlayman, bo'ldi. Qizimni qaynanamga beraman, qarasin evarasiga. Qaynanangga ber, qarasin-da. 3-4 so'm qo'liga tutqazib qo'yaman. Bo'pti. Bo'ldi shu. Alo. Assalomu alaykum. Ha, ko'ylaklarimiz yoqdimi?
o'sha koreyski ko'ylakdan ha? Bo'ldi, bo'ldi, razmerlarimiz bor. Bo'ldi, o'zimiz yetkazib beramiz. Borgandan keyin pulini olamiz. Aha, xo'p. Ha, qizim yana dostavkami? Ha, oyi. Yana dostavka ekan. Bu safar dostavkani o'zim olib boraman. O'tgan galgi dostavkamiz rosa kech qolib boribdi. Hamma xafa bo'ldi bizdan. Ey qizim, shu do'konni ijaraga olib rosa yaxshi qildingda. Qara, qo'ling pul ko'rib qoldi. Eh, oyi, do'konku mayli. Lekin dostavkaga borganimda ofisda o'tirgan ayollarni ko'rib shunaqa havasim keladi. Hammasi maza qilib ishlayapti issiqqina xonalarda. Vaqtida o'qimabman-da, oyi. Ha, o'qimading. Ey, menga qara. Ering qo'ng'iroq qilyaptimi? Yo'q, qo'ng'iroq qilmadi. O'zim qo'ng'iroq qilsam, o'chgan deb aytyapti, bilmasam. Ne qo'ng'iroq qilmaydi? Qanaqa odam o'zi? Ey, mayli, oyi. Bir gap bo'lar. Men dastavkaga borib kelay. Xo'pmi? Mana buni egasi kelsa berib olasiz. Ber. Pulini ham olib qoling, yana esdan chiqmasin, uyi. Tezroq kelarsan-a? Bo'pti, bo'pti, oyi, xo'p. Mayli. Rahmat, Xudo. Surayxon. Jamilaga ozgina nasihat qilasiz degan umiddaman. Shuning uchun chaqirganman siz. Tinchlikmi, Xudo? Nima bo'ldi? Jamila hammadan alamzada. Hazli bolasini turtkilaydi. Hali menga o'shqiradi. Ana kuni qo'shnim chiqdi. Bir piyola shakar berib turinglar deb. Voy, ularni shunaqa oldiga solib haydagan. Uyalib ketdim. Necha yildan beri shu qo'shni bilanmi qo'shnichilik qilaman. Oyi, bu piyola ko'tarib chiqadigan qo'shnilar jonimga tegib ketdi. Hammasini uyida eri bor, lekin bizga tilanib chiqadi. Shu to'g'rimi? Hay. Shunga shunchami bo'ldi qil? Oyi, o'zingiz bilasiz-ku, ertani erta demasdan, kechchi kech demasdan bozorda qop ko'tarib yuraman. Nima? Endi topganimmi? Qo'shnilarga sotishim kerakmi? Ha? Oyi, bir ham rostdan ham shallaqi urushqo bo'lib ketgansan-ki. Ko'rdingizmi? Malomat qilgani qilgan. Vay. Yolg'iz o'g'limi bolasi deb buni bolasiga qarab o'tiribman. Ey oyijon, qarasiz pulini olyapsiz, pul beryapman-ku. Bo'ldi qil. Qaynananga gap qaytarma. Tavba qildim, tavba qildim. Nima degan gap bu? Rostdan ham juda urushqoq bo'lib ketibsan, qizim. Bozorda ham hamma bilan urushib janjallashasan. Hamma seni shallaqi deyapti. O shallaqi degan nom orttiribsan. Yaxshi bo'pti. Nima desa deyursin o'shalaringiz. Oyi, bolaga qaragiz kelmayotgan bo'lsa, qaramang. O'rgildim qo'shnilaringizdan ham. Hammasidan o'rgildim. Voy tavba qildim. Voy tavba qildim. Mana bu kiyimlaringizdan bu chiroyli ekan, opajon. Ko'ring, ko'ring, sizga juda tushadi. Rangi ham juda ham chiroyli. Arzonroq qilib beraman, o'zi 150 ming. Yaxshi molligi ko'rinib turibdi, o'zimga ham juda ham yoqdi. Voy, rangi ham sizga tushadi. Oling, 150 ming. Qarang uni turishini. Ishtoni ham mana juda ham chiroyli. Bo'lmasam bir aylanib kelaychi, opajon. Voy, nima qilasiz? Boshqa do'konlarni aylanib, o'zim arzonroq qilib beraman, o'zimdan olib ketasiz. Mayli, opajon, bir aylanib ko'ray. Olmas ekansan, ne vaqtim olasan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bularning boshqa ranglaridan ham bormi, opajon? Bor, bor, mana turli xil. Arzon mol kerak bo'lsa o'sha do'kondan topasiz. Lekin aytib qo'ying, baraka topmaysiz. Sifati o'rtacha. Naridagi mollaringizni ham ko'ring, malol ko'ring ichkarida. Jamilaxon, nega unday qilasiz? Qachon qarsa meni tovarlarimni yerga urasiz? Men sizga unaqa qilmayman-u. Voy, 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 qila olmaysiz-da, opa. Chunki mollarimga javob beraman. Meniki asl toza mol hammasi. Ha, ha. Bilaman. Sizga kelgan
vodiyni mollarini chetellikka deb sotishga ustasiz u. Ko'z ko'zim bilan ko'rganman shunaqa sotganlaringizni. Ey opa, yana bir marta gapirsangiz lekin afsuslantiraman. Jimgina soting. Sotvanman ham. Mayli. Sanga Alloh bas kelmasa, bandasi bas kelmasa. Rahmat. Men keta qolay bo'lmasam. Bor, bor, ketaver. O'zi hech narsa olmaysanlar. Ajab bo'pti sizga ham. Oldi, mendek bo'g'onlaring, keyin gaplashamiz. Hammang bir ko'rsanlar. Anovi Malika ya, meni mensimadi ya. Hali qarab turlaring. Shunaqa bo'layki, hammanga ko'rsatib qo'yaman. Alo, oyi uydamisiz? Ha, tinchlik, tinchlik. Sizga bergan pullarim turibdimi? Bugun kechga olib kelib bering, pul kerak bo'lyapti. Tinchlik oyi, pulni olib keling, kelganingizda gaplashamiz. Ne telefon qilib pul kerak deyorasan? Xullas oyi o'ylab ko'rdim. Mashina olmoqchiman. Voy, shunaqa. Ey qizim, u pullarni 4 yildan beri uy olaman deb yig'ayotganding-ku. Ey oyi, uy ham olarman. Hozir dostavkaga juda ko'p pul ketyapti. Dostavkani o'zim qilib yuraman. Mashina o'zimdan. Hey, kalta o'ylama jon bolam. Menimcha avval uy olishing kerak. Eringdan 5 yildan beri daryo yo'q. O'zingga bitta vatan qilib qo'ymasang bo'lmaydi topib turganingda. Ey oyi, hali ko'rasiz zo'r bo'lib ketaman. Uy ham olaman. Hozircha mashina olay, bo'sh vaqtlarimda taksichilik qilaman. Pravam bor-u. Nechi bilganingdan qolmaysan-da. Bering, bering pulda. Pul, pul. Qachon qarasa, shu meni talaganing talagan. Yetadimi o'zi pulga? Buni ham hozir qayerga qo'yuvdim mana. Mana turibdi-ku. Ko'zing ko'radi shu. Mana. Qani. Mashina bozoriga chiqsam, tanishlar bor. Yaxshisini olaman. Qayerda olmoqchisan? O'sha hamma olib yurgan mashina bozoriga boraman. Mayli bolam, bo'pti shuni niyat qilsan. Alloh yo'lingni ochiq qilsin. Omadingni bersin. Ey oyi. Halichi, hamma havas qiladi menga, ko'rasiz. Bo'pti, men endi boray. Ey bugun qoling oyi. Muxlisa ham buvisiniki ketgan. Gaplashib o'tiramiz. Ey qizim, shu muxlisaga bir ona bo'lib vaqt ajratsang bo'lmaydimi, a? Qachon qarasa hali ko'chadasan, hali bozordasan. Ha, bu bolaga ona mehri kerak. Nima uchun o'zingdan itarasan uni? Oyi, hammasi kelajagimiz uchun. Qo'yursiz-chi, ey. Ha, ertaga qariganingda shu qizing senga tirgak bo'ladi, bolam. Unga mehr kerak. Kerak, kerak. Oyi, ertaga do'konda o'zingiz o'tirasiz. Tushunmi? Bo'pti, bitta ko'k choy damlab boshim og'ribdi, bolaqa. Hozir. Malika? Voy. Qalaysan? Jamila. Yaxshimisan? Rahmat. O'zing qalaysan? Yaxshi, rahmat. Shu yerdan o'tib ketayotgandim. Seni ko'rib ketay deb shu yerda poylab turibman. Ha, mashinang borligini bilmasdim. Ha. Endi sizga o'xshab 4tadan institut bitirmagan bo'lsak ham, o'zimizga to'q yashaymiz biz ham. Ko'rinib turibdi mashinang borligidan. Yaqinda uy ham olmoqchiman shahar markazidan. Buncha yaxshi do'konajon. İlohim niyatingga yetgan. Rahmat. Yur seni uyinga tashlab qo'yaman. Yo'lda kafega ham kirardik. Rahmat do'konajon. Lekin ishdan keyin har kuni xo'jayinim bilan birga ketamiz. Ana u klinikada ishlaydilar. Xo'jayinimmi? Mayli. Shuning uchun uzr. Uyimga mehmonga borgin. Manzilni bilasan-a? Bilaman, bilaman. Mayli, xayr. Mayli, yaxshi qol. Baribir Malika mendan omadliroq. Uni kutadigan insoni bor. Menda esa yo'q.
Alo. Alo, Cemile. Ben İkrom'man. İkrom aka? Siz? Ha, men. Cemile, beni yaxşılıb eşit. Meni asirlikda ushlab turishibdi. Pasportimni olib qo'yishgan. Qayerdan bo'lsa ham 5000 topib yubor. Bo'lmasa meni o'ldirishadi. Ularni qo'ladaman. İkrom aka, nimaga sizni asirga olishadi? Lekin menda shuncha pul yo'q. Birortasidan qarz olib bo'lsa ham yubor. Borganimdan keyin uzamiz. Senga qayerga yuborishni yozib yuboraman. Xo'p. Xo'p, İkrom aka, harakat qilaman topishga. Lekin siz ham tezroq qayting. Qizimiz ham katta bo'lib qoldi. Jamila, faqat tezroq yubor. Jamila. İkrom aka. İkrom aka. Xudoga shukr. Yerim tirik ekan. Tezroq pul topishim kerak. Eh, mashinani olmay tursam bo'larkan. Borib qaynonam bilan akajonga aytaman. Ularda bo'lsa kerak. Endi Ikrom akam qaytadilar. Ey xudo, senga shukr. Ey xudo. Besh yil deganda daraga chiqqan yaqini uchun na jigari, na onasi pul berishni istamasa, nima emish? Mashinaga puliz bor ekan-u. O'zingiz bering. Kecha olgan mashinamni bugun sotsam. Yo'q, yo'q. Sotmayman. Xudo xolasa, Ikrom akam haydaydi. Alo. Nafisa, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Sendan bir iltimosim bor edi. Anu Durdona pen boru. Shulardan 5000 dollar qarzga so'rab tura olmaysanmi? Jamila, tinchlikmi? Shuncha pulni nima qilasan? Kerak-da, o'rtojon. Keyin tushuntirib beraman. Lekin darrov qaytaraman. Bu yoqdan xavotir olma. Xo'p, so'ra ber. Iltimos. İşonchli odam deb ayt. Xo'p, rahmat. Tinchlikmi, Zaynab? Shoshilinch deganingga hamma ishimni tashab keldim. Bolalaring yaxshimi? Rahmat. Tinch. Menga qara, sen eringa pul yubormoqchimiding? Ha, nima bo'pti? Hali yuborishga ulgurmadingmi? Bilasanmi, shoshilinch deb aytganlariga foizga bo'lsa ham olib berdim. Bilasan-u, erim topildi. Asirda ushlab turishgan ekan bechorani. Hisobdagini o'rtog'im-a, asirda ushlab turishdi desa ishonib qo'ya qoldingmi? Ayering o'sha yerda boshqasiga uylanib olgan bo'lishi mumkinligini xayolingga ham keltirmadingmi? Nima? Uylanib olgan? Yo'q, qo'ysin-chi, bo'lmagan gap. İshonmayman bunga. Ering hech qanaqa asirlikda emas. O'sha yerda uylanib olgan. Qo'ysin-chi, bunga ishonmayman. Erim uylanmagan. Qayerdan olding bu gapni? Qaynopamning erini singlisi. Xo'sh. Bu yerda turmush o'xshamay ajrashgandi. Rossiyaga ketganda ishlagani. O'sha yerda turmushga chiqqandi. Yaqinda ko'rishdik. Suratlarini ko'rsatdi. Qarasam sen ering. Yo'q. Shunaqa. Erimga o'xshash odamdir balki. Sen eringni nima? Tanimaymanmi? O'rto. Qo'ysin-chi, sodda bo'lmagan. Sen ering edi. O'sha yerda uylanib, hattoki bolali ham bo'lishga ulguribdi. Ha, darvoqa sendan so'ragan pullari farzandi uchun kerak edi. Farzandi og'rib qolgani uchun
betobligi uchun uni tuzatishga katta miqdorda pul kerak bo'lgan va u sendan pul so'ragan. Yo'q. Bolasi? Ha. Eringni uylanib olganini qaynonang ham, qaynotang ham bilishgan. Shuning uchun u odamga, ya'ni eringa pul jo'natishmagan. Unda nega menga aytishmagan? Nega aytishmagan? O'ylab ko'rchi, nimaga aytishmagan? Axir qanday qilib aytsin? Sen ularga pul olib kelib turgan bo'lsang. Ering bo'lsa, o'sha xotiniga sen bergan pullarni, bu pulni bizga ehson qilib berishdi, debdi. Voy, qanaqa ehson, o'rto. Axir men uni foizga oldim-ku. Bilaman. Bilaman. Qanday qaytaraman? Boshim. Hozir. Hozir. Endi asabiylashishdan foyda yo'q. Ko'radim endi. Nima qilmoqchisan? Hozir qo'ng'iroq qilaman. Nima deyapti? Sizga ekanmi? Yo'q, mavjud bo'lmagan raqam deyapti. Endi ishondingmi meni gapimga? Qachon bu soddaligini yo'qotasan, ha? Endi nima qilaman? Menga qara. Axir uni bu yerda ham bolasi bor-ku. Ablah. Yaramas nomard. Endi qo'y, siqilma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ularga ham boqqan balo bordir. Yo'q. Zaynab. Ha. Men endi shuncha pulni qanday to'layman? Mashinani sotarsan. Endi foizi ko'paymasdan vaqtida qutilganing ma'qul. Bir amallisan endi. Yo'q. Yo'q. Mashinani sotmayman. Nima qilasan? Men hali ularga ko'rsatib qo'yaman. Men hali ularga ko'rsatib qo'yaman. Oye! Voy. Ha? Oye! Voy. Nima bo'ldi? Oye. It qoptimi, nima bo'ldi? Ne baqiryapsan? Muxlisi qayerda? To'garakka ketdi. Menga qarang. Nega mendan yashirdingiz? Nimani? O'g'lingizni uylanib olganini nega yashirdingiz, oyi? Qayerdan bildingiz? Demak, rost ekan-da, oyi. Men yaqinda o'g'lingizga deb foizga pul olgandim. Siz shunday ham indamadingiz. Axir siz ham ayolsiz-ku, oyi. Hay. Bilganingiz yaxshi bo'pti. Ha? O'g'limi bu yerda halovati bo'lmadi. Sizdek noshkur, befahm xotinda qochib ketdi. Oyi, qarzga kelsak, shuncha pul topasiz. Bir ehson qilgan bo'lsangiz, qipsiz-da. Nima bo'pti? Oyi, men tinmasdan mehnat qilaman. Xo'p, mayli. Nabirizga nima deymiz? Men unga dadang yaqinda keladi deb yurgandim-ku. Qanaqa odamsiz? Men hammangizdan nafratlanaman, nafratlanaman! Alo. Alo. Jamila, yaxshimisan? Haligi grupp endigi ko'ylak qaynonamga yoqqandi. Shuni olmoqchi edik. Malika. Keyinroq gaplashaylik. Hozir biroz tobim yo'q. Yig'layapsanmi, Jamila? Nima bo'ldi? Alo, Jamila. Manzilingni ayt, hozir boraman. Mayli. Mayli. Manzilimni yuboraman. Men sizlardan nafratlanaman.
Çilursun hammasını. Çilursun hammasını. Şunaqa gaplar. Hammasidan aldanganim alam qilyapti. Jamila, bu dunyoda hamma har xil sinaladi. Eng muhimi o'zing, qizing sog'-salomatsizlar. Bu yo'lga yaxshi narsalarni o'ylab, katta maqsadlarni oldinga qo'yib yasha. Siqilganing bilan foydasi yo'q. Balki biznesini kengaytirarsan. Oye, derslerime kabul oldum. Ko'chaga chiqsam maylimi? Bilganingni qil. Jamila, qizingni darsini tekshirmaysanmi? Nimasini tekshiraman? Yoshligimda onam meni darsimni tekshirganmidi? Mana ko'rding. O'zing o'qimaganing uchun, bitta kasbni boshini tutmaganing uchun qancha qiynalding. Endi qizingni darsiga befarqliging nimasi? Qizingni o'qishiga alohida e'tibor ber. Mana o'zing qiynalib pul topyapsan. Nima? Qizing ham kelajakda sendagi qiynalib yurishini xohlaysanmi? To'g'ri aytasan. O'sha paytda men ham o'qiganimda hammasi boshqacha bo'lardi. Eh. Hali ham kech emas. Mana biznesni rivojlantirish kurslarida o'qisang bo'ladi. Savdoga o'qing bor. To'g'rimi? Endi yoshim ham katta bo'lib qoldi. O'qisam bo'ladi mi? Nega bo'lmasa ekan? Sendan kattalar ham o'qib bizneslarini rivojlantirib yurishibdi. Malika. O'sha payt yaxshi yeb o'qigan ekansan. Qara, o'qigan odam bilan o'qimagan odamni farqini qara. Meni xayolimga ham kelmagandi bu ishlar. Bo'ldi. Siqilmagin endi. Kech qolganimiz yo'q. To'g'rimi? Yaxshi ishni orqaga surmasdan hoziroq borib surishtiramiz. Qizingni ham avval bahonada aylanib keladi. Hozir boramizmi? Voy. Nima? Uyingda siqilib o'tirmoqchimisan, aza tutib? Hozir boramiz. Yaxshi ishni orqaga surmaylik. To'g'rimi? Keyin agarda bir qarorga kelgan bo'lsang ajrashishga ber. Ajrashishga. Mayli. Shunday qilaman. Bor. Rahmat senga. Rahmat, keyin aytasan. Hasad. O'zini boshqalar bilan solishtirish odamni yo'ldan adashtiradi. Kim shunday qiladi? Ilmi, bilimi yo'q odam. O'z ustida ishlamaydigan, pul topsam, boyib ketsam, hammaga ko'rsatib qo'ysam deydiganlar. Ammo bularning bari o'tkinchi. Insonda qoladigani ilmdir. Shuning uchun azizlar, o'qib o'rganing. O'zingizni boshqalar bilan solishtirmang. Hayotingizdan rozi bo'lib yashang. Omon bo'linglar.